Xayrli kun, yaxshilarman, psixolog Nilfar Yusupovaman. Bugungi mavzuyimiz qarz beruvchilar va qarz oluvchilarni energetikasi, ya'ni tana quvvati haqida qisqacha ma'lumot bermoqchimiz. Istasangiz eshitib ko'ring audioni. Mana sizda shunaqa holatlar bo'ldi. Bu butun dunyoni, yer yuzidagi barcha insonlarni hayotida uchrab turadigan hodisa. Siz kimgadir qarz berasiz va nimadir bo'lib siz qarz bergan odam sizni qarzingizni o'sha vaqtida qaytarishi o'rniga telefonni ko'tarmaydi yoki blokka tiqib qo'yish mumkin yoki sizni ko'rsa ham ko'rmaslikka oladiganlar ham bor yoki qarz oluvchilar. Endi qarz oluvchilar haqida gapirsak, hozir undan oldin qarz beruvchilar haqida gapirdim, lekin mavzuyimiz insonni o'sha aynan shu mavzu bo'yicha, energetika bo'yicha diqqat qiling. Qarz oldingiz kimdandir, misol uchun 300 mingdan 300 dollargacha deylik. 300 ming oldingizmi yoki 300 dollarmi, farqi yo'q. 1000 so'm bo'lsa ham baribir siz qarz oluvchi, ya'ni qarzdorga kirasiz. Va sizda shunaqa holat bo'lmoqdaki, agar siz lafzli odam bo'lsangiz, voy qachon qaytaraman? Voy qachon qaytaraman? Qachon ishlarim yurishib ketadi? Qachon qarzimni qaytaraman degan behalovatlik boshlanmoqda. Sekin-sekin borib-borib bosh og'rig'i va uyqusiz tunlarga sabab bo'ladi. Buning javobi nima? Chunki siz energetikangizni faqat o'sha fikrga bermoqdasiz. Sizni bu yoqda sizga kelib turadigan pullarga yo'lingiz yopilib, kelib turadigan baxtlarga, xursandchiliklar ham sizga tatimayapti-da. Siz tezroq bersam, keyin xursandchilikni ko'raman deb o'ylamoqdasiz. Bu noto'g'ri. Siz shuni unutmangki, xuddi mana tasavvur qiling, oldin mana telefonlar bo'lardi, shunurli bo'lardi telefonlar. Raqamlarni aylantirib, terardik, birga, sekin birini oxiriga olib borib yoki ikkini. Xuddi o'sha eski telefonni eslab ko'ring va hozir shu nuri yo'q telefonlardan, smartfonlardan foydalanamiz. Inson ham xuddi shunaqa ko'rinmas shunurli muloqotda bo'ladi. Hozirgi zamonda 21-asrda. Ya'ni siz ko'rinmas shunurda butun diqqat e'tiboringizni sizdan qarz oluvchiga bermoqdasiz. Faqat masalan, voy meni qarzimni qachon olib berarkin? Voy meni qarzimni qachon olib berarkin? Bo'ldi, sizni shundoq ham biznesingiz ketyapti, shundoq ham ishlaringiz yurishyapti, lekin siz ortiqcha ko'rinmas shunur orqali ortiqcha energetikangizni o'sha odamga berib, o'sha va'dasida tura olmagan yoki uni hayotida biron bir muammo bo'lib, vaqtida qaytara olmayotgan odamga siz ortiqcha o'sha fikrga, ya'ni o'sha o'zingizni o'sha holatingizga energiyangizni ortiqcha sarflamoqdasiz. Bu yoqqa ishga borib kelaverasiz, to'ylagan boraverasiz, lekin ichingizga chiroy yoqsa yorishmaydi. Siz mana shuni unutmangki, avvalambor o'zingizga ayting. Axir agar gapimni eshitayotgan bo'lsangiz, energiyangizni balansirovkasi bor, ya'ni saqlab qolishingiz uchun. Mana masalan, shuncha muddatga bermadi, insofi bo'lsa bersin, bo'lmasa o'zi biladiki o'ting. Ya'ni siz unga ortiqcha energiya bermang. Albatta siz ruxsat bersangiz, u qarzingizni olib kelishga. Albatta bu qarz o'sha pul yoki pul bo'lib keladi hayotingizga yoki katta bir baxt bo'lib keladi. Mana shu narsaga ham diqqat qiling. Ko'pincha qarz beruvchilar bitta o'sha qarzni pul olib ketgan odamga umrini o'tkazib, ko'pincha ko'p bosh og'riqlarini o'tkazib yuborib, ortiqcha energiyasini sarflab, sog'ligini yo'qotganlar juda ham ko'p. Mana shu narsani ozgina fikr qiling. Ya'ni sizdan qarz olgan odam bermayaptimi? Siz ortiqcha energiya bermang. Muddatidan o'tdimi? Insofni bersin, albatta qarzingizni qaytaradi. Men ishonaman, u menga qaytaradi. Agar menga qaytarmasa, albatta menga chunki siz mehnat qilib topgan pulingiz baribir unga ham, u agar bermasdan ketgan taqdirda ham unda ham super muper bo'lib ketmaydi ishlari. Mabodo u inson qaytara olmay qolsa yoki bu dunyodan ko'z yumib ketsa, vaqt soati yetib, ya'ni sizga va'dasida turmasdan qaytara olmasa,
siz unga ortiqcha energiya sarflashingizga bu shart emas. Insofi bo'lsa qaytarib bersin, bo'lmasa siz bemalol ishingizni qilavering. O'zingizni oila a'zolaringiz bilan suhbatingiz xuddi shunaqa qarz berishdan oldin qanaqa holatda bo'lsangiz, o'sha holatda yashashni o'zingizda davom eting. Ya'ni o'zingizga bog'liq. Siz hozir ko'rinmas shunur bo'lib, ortiqcha energiyangizni o'sha sizdan pul olib ketgan odamga diqqat e'tiboringiz o'sha odamda qachon olib keladi, qachon telefonni ko'taradi. Xuddi shu orada siz o'zingizni quvvatingizni sarflab yuboryapsiz. Bekordan bekorga. Lekin sizga boshqa eshiklar ochiq, boshqa joylardan biznes ishlar kelib turibdi, lekin siz o'shani ham ko'rmayapsiz. Bu yerda har kuni, har soat, har daqiqa umringizni ham zoyi ketkizyapsiz. Mana shu fikrlarga. Bu fikrlar sizni sog'lig'ingizga yomon ta'sir qiladi. Muddatdan oshdimi? Siz u haqda o'ylab energiya sarflab yubormang. Qarz oluvchilar. Qarzdor bo'ldingiz, qachon qarzimni uzaman, qachon qarzimni uzaman deb siz o'sha qarzni uzishni o'ylab, o'sha fikrga ulanib qolib, o'zingizga boshqa joylardan ishlab kelib turadigan ishlar ham tatimaydi. Yaxshi odamlarning gapi ham sizga tatimaydi, chunki siz butun fikringizni xuddi o'sha mana hozir telefonlar, smartfonlar ko'rinmas shunur orqali muloqotda gaplashayotgan bo'lsak, odamlarning ham muloqoti xuddi shunaqa energetikasi. Mana xuddi shunaqa siz sarflab yuboryapsiz hozir. Voy, men qachon qarzimni uzaman? Albatta uzasiz, agar siz lafzli inson bo'lsangiz. Siz o'zingizda ozroq xotirjamlik qilib, albatta uzishingiz haqida o'zingizni, o'zingizga ishonsangiz, albatta uzasiz. Faqat siz keragidan ortiq u narsaga energiya sarflab, ishingizni, yo'llaringizni, sizga ochilgan eshiklarni bloklab qo'ymang. Mabodo mana shu energetikangizni yo'qotib qo'ygan bo'lsangiz, mana sizga hozir ikkita texnikani gapirib bermoqchiman. Istasangiz bajarib ko'ring. Ertalab turganingizda yuz qo'lingizni yuvib bo'lgach, albatta 15 marta chuqur nafas olib, nafas chiqaring. Xuddi mana bu sharri ichiga havo kirib, keyin chiqargandek, ya'ni siz o'sha energiyangizni ozgina obnovleniya qildingiz. Telefon ham qotib qoladi-ku obnovleniya qilmasak. Harflari yozilmaydi-ku, xuddi shunaqa inson ham. 15 marta. Iltimos, shuni bajarib ko'ring. Qanaqa yengil bo'lasiz, qanaqa fikringiz teran bo'ladi, bosh og'riqlaringiz ketadi. Boshingizda qon aylanishi yaxshi bo'ladi. Ya'ni siz bilasiz, ortiqcha energiyangizni bermang. Masalan, yana qaytaraman. Qarz beruvchi ham, qarz oluvchi ham energetikani o'sha fikrga, o'sha igrogirga ulab qo'yyapsizlar. Ana o'shaning uchun sizda energiya kamayib ketgan shu kecha kunduzda agar shu holatda bo'lsangiz. Qarz beruvchi unutmangki, mabodo siz ketgan pullaringiz bemalol besamar ketdi, mani pulimni olib uxlatib ketdi degan taqdiringizda ham qarz beruvchi unutmangki, sizga o'sha pul o'sha momentda, o'sha holatda kerak bo'lmagani uchun siz qarz bera olgansiz. Yoki o'sha odamga rahmingiz kelganidan qarz bera olgansiz. O'shanda unga qarz berib, uni mushkulini oson qilganingizdagi xursandchilikni, o'sha taftini ushlang. Siz hozir to'g'ri afsuslanasiz, lekin o'sha payt o'sha odamga qarz berganingizda siz xursand bo'ling, siz qarz beruvchi bo'ldingiz, qarzdor emas. Mana shuning o'zi ham bir buyuk narsa. Odamni o'zini ko'nglini ko'taradigan narsa. Siz o'zingizga bog'liq, sog'ligingiz, energetikangizni qanchalik ko'p sarflab yuborishingiz, sog'lik sizniki, hayot sizniki. Ya'ni har ertalab 15 marta chuqur nafas olib, nafas chiqarasiz va bugundan boshlab banda hayotimda hammasi yaxshi bo'ladi deb qaytarasiz. Qancha ko'p qaytarsangiz, shuncha yaxshi. Xohlang, istasangiz ichingizda qaytaring. Bu affirmatsiya sizni albatta shu programmaga olib keladi. Qarzdorlar ham qachon qarzim uzaman, qachon qarzim uzaman deb energetikni saflamaydi. O'sha muddatgacha shundoq ham yo'llaringiz ochiladi. Chunki siz qarz oldingizmi, shu qarzni uzadigan sizga sharoit keladi. O'shaning uchun ham siz mana shu taqdirni dasturida shu odamdan borib qarz oldingiz, shuncha summada. Ya'ni siz bu pulni qaytara olishingizga o'zingizga ishonch bo'lgani uchun ham, sizga qarz beruvchining ishonchi bo'lgani uchun ham shu holat ya'ni sodir bo'ldi.
Mana shu narsaga diqqat qiling. Albatta siz qarzingizni uzasiz. Albatta siz hozir qarzimni qachon berishim kerak deb faqat o'ylab, tuni kun uxlamasdan boshingizni og'ritganingiz bilan soatlar, daqiqalar, umrlar o'tib ketaveradi, lekin o'zingizni o'zingiz bloklab qo'yishingiz mumkin. Mana shu narsaga e'tibor qiling. Har ertalab chuqur nafas olib, nafas chiqaramiz 15 marta. Sabr qilib, xohlang qulay o'tirib oling, xohlang tik turgan holatda. Bugundan boshlab hayotimda hammasi yaxshi bo'ladi deb ichingizda qaytaravering va albatta hammasi joyiga tushadi. Qarz berganlarning qarzi kirib keladi hayotiga. Agar kirib kelmasa ham farovonlik yoki baxt bo'lib keladi. Farzandlarini sog'ligi, o'zini eson-omon ishxonasiga borib kelishi, manzillari, yo'llari ochiqligi ham shuni ta'minlashi mumkin. Sog'lik birinchi o'rinda yaxshilar. Bizni kuzatishda davom eting. Agar savollar yoki konsultatsiya kerak bo'lsa, Telegram kanalida bizani Fortuna psixologiya kanalimizga ulaning. U yerda ham turli aforizmlar, texnikalar berib bormoqdamiz. Hamda siz undan tashqari konsultatsiyaga bog'lanmoqchi bo'lsangiz, Fortuna 2021 ga yozasiz adminga, klik orqali to'lov qilib, biz bilan bog'lanishingiz mumkin. Fortuna 2021 va keyingisi Fortuna 2022. Bizni kuzatishda davom eting yaxshilar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.